abdulloh domla birodarimizni albatta e, qilayotgan xizmatlari o'laroq hurmat qilaman biz ollohni sevdik shuning uchun ollohni sevganlarga oshiqmiz degan biz ollohni sevganmiz olloh yo'lida qilayotgan xizmatlari zafar topgan ko'p insonlarni hidoyatiga sabab bo'lgan hozir ham xizmatlari davomiy bo'lib turgan olloh barakot bergan insonlar boshida aytganimdek suhbatidan muammo chiqmayotgan insonlar uning suhbati orqali muhabbatga erishayotgan odamlar jamoasi shakllanyapti abdulloh domlaning suhbatini eshitib atrofidagi hammaga nafrat urg'uni sochayotganlar yo'q masalan boshqalari bor da'vatni baqir <laughs> chaqir <laughs> qiladi suhbatini eshitgan bolalar <laughs> kelib otasiga sakrayapti otasini xato qilding deyapti o'zini o'rtog'ini kofirsan deyapti bu muammo bu lekin abdulloh domlani qilayotgan xizmatlarini manshaalloh alloh taolo o'zi ziyoda qilsin albatta u kishiga nisbatan hurmatim cheksiz